Komfort qara qomol zo'r ekan, a? Lux car rental hamma boshdan shunaq komfortni, akkuratni shakllanigi-yu. Gap yo'q lekin. Pulga olganim adam bilib qolmasalar lekin. Ey, tinchlik-ku. Ay, bilib qolsalar. Qachongacha mendan bekitib ish qiladigan bo'lib qolding, a? Tvor bulli. Bo'ldi. Men senga shunaqa tarbiya bermadim, a? Men senga ichmasdan ichtirib, kiymasdan kiydirib, yemi yedirib, chakmi chaktirganim shu bo'ldimi? Pulni qayerdan oldingmi o'shnaga? Shu institutga bergan pulingizni yig'dim-da, ada. Undan ko'ra uyga ro'zg'or qilsang bo'lmaydimi, a? Haydagim keldi-da, ada. Adadimi? Ada. Adadimi mana? Ada. Adadimi? Xo'p, azim aka. Uyga borgansan bilan gaplashaman. Ungacham kampir maylantirib kelaman. Bo'ldi, futbol. Okay. Mali bu yoki trekkeringlar bo'shmasmi? Yo'q, pulini qilib beraman, aka. Insta yig'gan pulim bor, ha? Bor.